Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, birodarlar. Mana shu uyimizda, xonadonimizda radiatorlarni ilib, kat yo'llar qo'yib, to'pli pol qilib isit bermoqchimiz. Mana ko'rganingizdek, endi mana ishni boshlaymiz. Inshaalloh narsalarimizni olib kelib oldik. Mana ko'rganingizdek, narsalarimizni tayyorlab olib kelib olganmiz. Hozirchaga bu ikkita xona qolib turadigan bo'ldi. Mana shu yerda ikkita xonani bitiradigan bo'ldik. Mana ko'ryapsiz, koridorlik. Bu yerda mana dushi bilan shunday qilib ustalar uydagi egalari shunday zakaz qilib qigizdirib tayyorlab qo'yibdi. Endi isitish bizi ishimiz. Endi shunga mana bir boshdan endi keldik. Mana İşimizde şu yerden başlayabiliriz. Yani teşti başlı hareketini kılmakçımız. Yani şeyler toplu pol bol adı dostlar. Radiyatör ilerimiz ege bataryaya. Belirge toplu pol bol adı. Koridorumuz toplu pol bol adı. Bege bataryaki ilim miydi? Yani şu üyümüz toplu pol bol adı. Ve ege bitti bataryaki ilimleri. Allah halasa bu üyler 90% daholasa rasa zo'r issiq bo'ladi. Mazza qilib uyda qishda chiqarishadi. Daholasa. Mana shu chunki mana shunday ayvonli joylar issiq bo'ladi uyda ichi. Mana bu yerda ham to'pli pol qilinadi. Keyinchalikka qo't tashab ketamiz. Mana bu yerda ham oshxona bo'lyapti. Bu yerga ham to'pli pol bo'ladi. Mana shu yerda kuxonani nabor qilmoqchi. Endi Alloh xolasi nasib qilsa buni ham qilib beramiz. Hozir vaqtinchalik ash ikkita xonani qilib bermoqchimiz. To'pli pol shlenkalarni olib kelib oldik do'stlar. Pinaplexlar, mana ikkita radiator batareykamiz tayyor. Anjon katyollarni olib kelib oldik. Anjon katyollarni olib kelib, ularni ham o'rnatib, hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. Endi etapma etap video syomka qilib turaman do'stlar. Qanday bo'layotganini ko'rsatib o'tib ketaman. Mayli do'stlar, ungacha assalomu alaykum. Do'stlar, mana batareykalarimizni ham montaj qilib oldik. Mana ko'rganingizdek, to'pli pollarimizni ham sistemasini shunga qo'ydik. Endi bularni batafsil tushuntirib o'tib ketaman. İşletiyanımızda bana kürgenizdik. Hamması patologdan geldi. Bunlarda hamasını özünü yönelişle var. Düşündürüp ötüke tamam. Hazırca az yine meşitten düşünce bir mahçuma. Bana pinaplex'de taşavaldik. Scotch lab. Bana kürgenizdik. Hem yerde scotch lab koyuvaldik. Bana baş türbelerimizde abratkasi qaytadi. Nargi turbamizda sovuq suv keladi. Bu sovuq suv dush uchun keladi. Yerdan katyol uchun chiqarib oldik mana. Bedana. Katyolimizga bitta pitaniya chiqardik. Yerdan dushga kirib ketyapti. Bularni falga bilan hozir bega falga tashaymiz. Bularni abzatni issig'ini issiq, sovug'ini sovuq suv qilib ajratib falga bilan o'raladi. Çünkü soğuk suyumuz hem ısıp olmak gerek. Bunu alohida qilamiz. Bunu katta türbemizde hem izolyatsiya qilamiz onu hem alohida. Endi mana shu yerga keldik. Mana duşumuz içige hem pinaplexlar taşadik do'stlar. Hop. Endi falga yaymoqchimiz. Mana shunday qilib to'pli pol qilsalaring do'stlar. Pinaplexni hem mana qalinligini qarang 2 cm. Shunday qilsalaring to'pli pollar inshaalloh uzoq xizmat qilib issiq effektini zo'r beradi do'stlar. Issig'ini mazza qilib o'tiriladi Alloh xolasa. Bu sistemalarimizda batareykalarni tushuntirib o'tib ketaman keyin. Ungacha do'stlar, mana endi buyoqlarimiz bor. Buyoqlarimizni sekin-sekin qilamiz. Mana mashitdan hozir ozgina parcha qilib ketyapmiz. Hozir falga yayamiz do'stlar endi. Mana do'stlar,
bir xonamizni tuklik bo'lishlangilarni tashab oldik. Hop, oshgan rulonimiz, mana mashaqqa hozir yaylamiz endi. Hop, do'stlar, falgani ham skochlab tashab qo'ydik. Gribyonkamizga ikkita tochka bo'lib ulandi. Endi bu yog'idan kelsak, mana mana shu yerga hozir ariston qo'yamiz do'stlar. Aristonga mana issiq sovuq suvini olib kelib qo'ydik shunkasini. Xo'p do'stlar, mana bu bittasi pastda, bittasi tepada deganimizda bunday qilib qo'yganimda hisobi tepadagisi issiq suv, pastdagisi sovuq suv. Mana endi hozir stechkalar bo'lib, mana turbalar ko'milib ketgandan keyin adashmasdan ulanish uchun ashu issiq suvni toshni aristonga ulansa, mashaqlarga issiq suv keladi. Shu adashmaslik uchun turbalar yumilib ketadi. Shuni hisobiga stechkan tayda qolib ketadi, adashmay ulanish uchun xullas. Xo'p, endi bu yerda rakovinamiz bo'ladi. Rakovinaga ham qo'yib qo'ydik. Stechka uchun tayyor, mana bu yerga ham shlanka yurgizib qo'ydik. Xo'p do'stlar, endi bu shlankamizga kelsak, orasini 35 santimetrdan qilib katta-katta qilib tashladik. Uyda egasi ham shunga o'zi shuni so'radi. Chunki mayda to'qib yuborsak, uy isib ketadi, o'ta isib ketadi. Shuni hisobiga mana shunday zakaz bo'lgan uchun orasini katta-katta qilib to'qidik. Chunki batareykamiz ham bor edi. To'qlik polimiz isib bersa, uy isib ketishi mumkin o'ta ham. Shuning uchun sal orasini kattaroq qilib to'qidik. Hozircha shu endi do'stlar. Tak, keyin mana dushimizni ham bitta balandroq qilib yuborgan patologini, mana shu uyni ruiniga olib borishgan. Shuni dushni patologini sal pastroq ham qilsa yaxshi bo'lardi, issiq bo'lardi. Endi aristonni belgilaymiz deb mo'ljallashgan. Shuni hisobiga ham balandroq qilishgan. Do'stlar, aristonda hech qachon dushni ichiga ilib bo'lmaydi. Atak razivalkali joy bo'lsa, razivalkasiga aristonni qo'ysa bo'ladi. Dushni ichiga aristonni hech qachon ilib bo'lmaydi. Uzoq xizmat qilmaydi ariston. Shuning uchun mana endi tashqariga oldik, mana shu yerga qo'yamiz. Xo'p, mayli do'stlar, endi bu xonamizga keldik. Endi hozir buni tozalab oldik, mana tayyorbi ham. Hozir buni mana mana shu yerda eshigimiz o'rnatilgan hisobiga teshib oldik, g'ishini olib qo'ydik. Endi shlankamizni ozgina qiynalsak ham shu yerdan olib chiqib, rulonni bo'shatib yayib olamiz u taraf. U taraf bitta tochka bo'ladi, bu taraf bitta tochka bo'ladi. Mana shunday qilib hozir buni ham ulaymiz. Mayli do'stlar, yana ozgina tushuncha berib o'tib ketamiz. Sal belarda ham to'plib bo'lib shlankalarni tashlab olaylik. Bungacha xayr do'stlar. Mana do'stlar, bu tarafda ham shlankasini tashlab qo'ydik. Mana Pinaplex, bu yerdan shlanka. Do'stlar, buni orasini mana sal standartda qildik, chunki bu yerda batareykamiz yo'qligi uchun 25 santimetrdan buni to'qib chiqdim. 25 santimetr. Chunki sal issiqroq bo'lishi kerak, bu yerda batareykamiz yo'qligi uchun. 25 santimetr bo'ldi. Bunisi mana 30 santimetr bo'ldi do'stlar. Bu yerda batareykamiz bor mana. Shuni hisobiga 30 santimetr bo'ldi. Mana sistemamizdan bu yerga bo'lgan. Ko'rganingizdek, mana apparatga turbalarimiz tagidan o'tkizdirib qo'yganman, chunki issig'i bunga ham urib turish kerak. Tagidan muzday urmash kerak. Mana shunday kelgan. Mana yerda bitta sovuq suv turbamiz bor, mana tagida qolib ketdi bu. Bu issiq qolmasligi uchun shunday qilindi. Mana do'stlar. 30 santimetrli bo'ldi bu. Chunki issiq o'ta kuchli bo'lib ketadi, shuning uchun sal maydaroq to'qildi. Bu yog'i 35 santimetrdan bo'lgan. 35 santimetrdan tashalgan bu yog'lar. Batareykamiz borligi uchun buni ham aytib o'tib ketdim. Ana shunday do'stlar. Endi bu yerga kelsak, bir boshdan tushuntirishdi hisobi. Mana endi hozir katyollarimizni o'rnatamiz. Ko'chani ish qolyapti.
Dostlar, mana mana shu yerdan padachamiz kirib kelgan. Padachamizni ko'rganingizdek kirib kelayotganda mana shu tarafga 3 santimetr ukloni bor. Chunki bu ochiq kat yo'l bo'lyapti uklonli sistemada. 3 santimetr. Bu yog'ida 2 santimetr, mana yog'i 3 santimetr ukloni bor. 3 santimetr, bu yog'i 2 santimetr ukloni bor. Bundan kirib kelyapmiz mana padacha. Xo'p, endi bu yerda mana gradusni bor, issiqni ko'rib turgani. Xo'p, bu yerda havo bachok qo'ydim. Avtomatik havo sini chiqarib turadi bu o'zi. Xo'p, 2 tochkali gribyonkamiz bo'ldi. Xo'p, mana batareyaga kirib keladi. Mana buni shunday holatda bu ochiq kat yo'limizda svet o'chib qolgan payt sirkulyatsionniy motor to'xtaydi. Shu paytda samotok bo'lib aylanadi issiq suv. Samotok bo'lib tok issiq suv aylanganda to'pli polda samotok qiynaladi yurishga. Shuni hisobida bu batareykaga priyamo o'tib ketaveradi issiq suv. Samotok bo'lib aylanganda samotok ham qiynalmay batareykaga cheriz o'tib ketadi. Batareyka bilan samotok yurishi yaxshi. To'pli polda qiynaladi. Mana shunday qilib bitta padachamiz o'ziga ham batareyka ham to'pli pol bo'ldi. Motor bilan ishlagan payt to'pli pollar, batareykalar 90% zakonni ishlaydi inshaalloh. Svet o'chib qolgan paytda samotok aylanib yurganda cheriz batareyka bilan tezroq tushib ketadi suvimiz. Buni stechkasini kuyib qo'ysa, xudo xolasa 7 santimetr, 10 santimetr, 12 santimetr, 15 santimetrga do'g'ram bu zakonni effekt beraveradi. 15 santimetr shuni ustidan stechka kuysa zakonni bo'laveradi. Sababi qalinroq kuysa, endi bu yerda divan, kresla, u bu narsalar bo'ladi. Xohlasin stechkani ustidan kafel, xohlasin laminat, linonim, xohlagan narsasini yayaveradi. Chunki stechkalar yorilib, porilib, ana bo'lmasligi uchun chunki pinoplex qo'yilgan bu tagiga qalinroq kuyishni tavsiya qilaman bunga. Eng balanti 15 santimetrgacha kuyaveradi. Endi egasini o'ziga havola. Chunki 4 santimetrdan past tavsiya qilmayman. 4 santimetrdan pastiga bu yorilishi mumkin pinopleximiz bor. Qalinroq kuysa ham issiq zo'r bo'ladi. Bir issiq olgandan keyin issig'i ancha-ancha turib beradi, o'zida qoladi. Svet o'chib qolib, anaqa bo'lganda ham samotok aylani boshqa bo'ladi. Bu uyni pechkasi o'chgan taqdirda ham 2 sutkaga do'r stechkamiz qalinni hisobiga qalin kuyilsa, issiq o'zida qoladi deydi. Issiq o'zida qoladi do'stlar. Bu yerda ham shunday bo'ldi. Tak, mana bu sistemamizdan mana ko'rganingizdek bu yoqdan kelyapti. Ozgina uklonimiz bor, 2 santimetr. Mana ko'rganingizdek bu patolog bu yoqqa qalin, bu yoqqa ingichkaroq. 2 santimetr uklonimiz bor, undan tushib kelyapti bu yoqqa. Tushib kelib, bu ham xuddi o'sha sistemada havo bachogimiz bor. Avtomatik avtovozliq deydi. Shu chiqarib turadi. Padachamiz kirib keldi, obratkamiz bu yerdan qaytyapti. Bu ham xuddi shu sistemada mana qaytdi, turbalarimiz shu holatda chiqib ketyapti. Endi keyinchalikka bu yoqqa ham qo't tashab qo'ydim, kranlik qilib qo'ydik. Keyinchalikka bu yoqlar ham ulanadi batareyka to'pli pol bo'lish uchun obratga tashab qo'ydim shlanka do'stlar. Mayli endi bir stechkalarni kuyib, katyollarimizni qo'yib olsak yana bir syomka qilamiz do'stlar. Tomosha qilib oxirigacha ko'ringlar do'stlar. Yoqsa layklarni bosinglar do'stlar. Kanalimiz kengaysin. Ko'rmaganlar ko'rsin do'stlar. Mayli, unga do'r. Xayrlashib turamiz endi do'stlar. Так, do'stlar, endi mana to'pli polishlarimizni bitirdik. Mana katyollarni ishlatdik. Mana kechga ham qolib ketdik, shom bo'lyapti. Issiq suvlar yurdi, nihoyasiga yetdik. Bu obyektimizni ham tugatdik. Endi ustalar mana proverkalar qilib oldik.
hiç yerde suvlar koyvargan yok. Ustalar özü steşkasını kuyadigan bo'ldi. Endi sal shomga qolib ketdik mana do'stlar. Mana shu yerdagi mana ko'rinmayapti. Materikalarimizga ham issiq suvlar keldi zakonni. Xudo xolasa sirkulyatsionni motor bilan issiq suvlarni kegizib ishlatib oldik. Dushlarimizga ham semisetkinliklarni qatirib hamma yoqni qilib oldik. Ha do'stlar, men aytib o'tib ketganimdek, jicha qorong'ir bo'lib qoldi. Beyda mana gradusimiz 40 gradusga ko'tarilibdi suvimiz. Havo cho'g'imiz bor. Avtovozliq cho'plik bo'limizga kelaveradi. Samotok bo'lib o'zi yuraveradi. Sirkulyatsionni ishlamay qo'yganda ham batareya bilan. Nihoyasiga yetdik do'stlar. Issig'i zo'r xudo xolasa. Endi hozir katta yo'lda ham olib ko'rsatib qo'yaman. Tak do'stlar, mana endi hozir obyektimizda yuzini ham ko'rsatib qo'ysak, mana shu obyektimiz mana teraska ayvonlik ek xonasini bitirdik. Paka qolganlarini xot tashab qo'ydik keyin qilishga. Katta yo'limizda ham mana orqa tarafga joylaganmiz. Bu orqa taraf xot. Darvoza xonasi o'zi aslida bu yoqda. Xo'p, mana ko'rganingizdek orqa tarafimizga xot katta yo'lni shayga joylaganmiz do'stlar. Katta yo'lni mana uzoqroqdan olib ko'rsataman. Mana ko'rganingizdek dimoxotlari ham izolyatsiyalangan 6 metr chiqarib qo'ydim do'stlar. Mahkam qilib qo'yildi. Xo'p, endi bedan mana xo'p. Razishitni bachog'imiz tepada bo'ldi mana. Avariyni turbalarini ko'rib turibsizlar mana mana shu yerga bo'ldi. Bachog'imiz dildik. Bu ya'ni ochiq kat yo'l degani. Açık kat yol maşinde kılıp samatok uklonli sisteme de kılındı. Dostlar açık kat yol bu gen tadır diyen bana maşinde zırımlığı koyup koydum. Ustalar bosa ustalar gen tavsiye kılamız. Açık kat yol bu gen tadır diyen zırımlığı koyuşlarını tavsiye kılamız. Arzime gen pul duradı lekin hafsızlığı da aldığını aladı. Değerli dostlar. Bir boshdan tushuntirib o'tib ketsak, mana shu yerdan mana kat yo'l uchun bitta pitaniya berdik, suv. Suv kirmash kat yo'l to'ldiradi. Bu o'zilari shlanka bilan ulab orqa tarafda kerak bo'lsa ishlatamiz. Bu suv kat yo'l suvini to'kkani, bu yerda filtr bor. Filtr orqali sirkulyatsionni motorga kirib keladi. Endi samotokimiz kelyapti. Do'stlar, mana hozir uklonli sistemada degani mana chiqib ketdi tomga. Tom orqali shu patolog orqali kirib ketdi. Qaytishimiz beydan kelyapti do'stlar. Beyda klapim bor. O'rab qo'yibmiz. Endi ertaroq syomka qilmayapman. O'rab qo'ydik. Klapim bor beydan. Kranni qo'yish kerak. Men klapim qo'ydim. Avtomatik ishlaydi. Kranni de ochib, yopib yurilmaydi. Avtomatik o'zi ishlaydi. Hozir svet mana sirkulyatsionni motorimiz o'chib qolsa, samotok o'zi aylangan paytda mana shunday priyamo kelib o'zi suv kiraveradi obratkasi. Sirkulyatsionni qo'shganda klapim yopib beradi, sirkulyatsionniga bundaqasi aylantirib beradi sirkulyatsionni o'zi. Shunday sistemada qilindi. Bu kat yo'limiz Anjon kat yo'llardan 3 kitobli. Do'stlar, mana shunday qilib hozircha baka shu Anjon kat yo'lni qo'ydik. Mana yonishlari, cho'x holati mana ko'mirdi. Yaxshi, effekt yaxshi. Havolar ochib qo'yganmiz, mana ishlayapti. Tortishi zo'r dimoxotdi ham. Xo'p, 6 kilovatli tent qo'ydik, do'stlar. 6 kilovatli tent, mana tentni ham mana shunday qilib qo'ydik. Xo'p, mana 0 faza. Xo'p, 0 faza 2 kilovatdan 6 kilovat tenti. Xohlagandek mana ishlataveradi bularni. Xohlasa 2 kilovat, xohlasa 4 kilovat, xohlasa 6 kilovat. Shunday. Do'stlar, sirkulyatsionni motor ham shunga ulangan. 0 bilan fazaga shuni ko'taradi. Sirkulyatsionni motor ishlaydi. Keyin bularni xohlasa ko'taradi, o'tin yonib turganda tushib turgan pastda tursa tent ishlamaydi. O'tin ko'mir yonib turgan payt. Priyamoy tent do'stlar. Xo'p, hozircha sirkulyatsionni o'chirib qo'yamiz, chunki samotokda hozir sinayapmiz.
samotokda suvni sinayapmiz, sirkulyatsionniyda ishlatib batareykalarni isitib oldik. Обратkamiz issiq suv kelib bo'ldi, 40 gradus bo'ldi. Endi sirkulyatsionniyni o'chirib qo'ydik. Samotok aylanishini ko'rmoqchimiz, do'stlar. Mayli, omon bo'linglar, do'stlar. Mana o'z nihoyamizga yetdik, santexnik ishlarni ham. O mana padachalarimizni ham mana shu yerdan kirgizib oldik, do'stlar. Uklonli sistemada bo'ldi. Mayli do'stlar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Do'stlar, bir narsa esdan chiqib qopti. Hozircha mana uyda egalari ham şeyde keldi. Xo'p, mana ozgina nima qilib ko'rsak, mana shu Namangan Norin tumani Haqlobod shaharda shu Yaydaq ko'chada Amir Temur ko'chasida shu katyolni qo'ydik. Uch kitobli. Mana tog'am ham o'zi şeyde mana. Nima deysiz tog'a, yaxshimi batarekalar? Gap yo'q. Qaytishlari ham issiq qaytdi shunaqalar. Hamma zo'r ishlayapti. Ko'ngildagidek bo'ldi. Gap yo'q, mana bir hafta ishladik. Xudo xohlasa. Chiroyli Bitti. bo'ldi. Ha. Isitishlari yaxshi, Yaxshi. suv aylanishlari yaxshi. Gap yo'q. Ko'ngildagidek Zor bo'ldi bo'lsin. hammasi. Ha. Yoqdimi yo'q? Zakonni. Hech qanday kam qolmadi mana. Hamma Gap yo'q, yo'q. zo'r bo'ldi ko'ngildagidek. Kam Zo'r bo'lmang. topshirdik. Gap yo'q. Tog'am endi qishda issiqqina qishda chiqaraverasizlar. Ham toplipol, ham ham batareyka. paravoy. Batareykalar bo'ldi. Ikkalasiga ham mana shu katyol ishlaydi. Katyol ishlaydi, ha. Xudo xohlasa keyinchalikka zavodskoy katyol olmoqchisiz. Keyingi uylarda ulagani. Ulaganda Do'stlar, bu katta katyollarimiz, shinalarimiz. ha, bu katyollarimiz kichkinalik qilib qoladi. Chunki kvadratimiz katta, keyingi yillar 3 ta xonani ulaydigan bo'lsak, zavodskoy katyolni xudo xohlasa tog'am olib beradi. Shu sistemaga yana qo'shamiz. Shunday qilib ulaymiz. Buyoqlari tayyor, xudo xohlasa. Mayli do'stlar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Tog'a, rahmat. mayli, xo'p, sizga ham rahmat.